Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun 2024-yil 17-iyul kunimiz. Ukamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan Baxtiyorov Shahriyor. 3 kun oldin Moskva shahrida ishxonasidan 5-chi etajdan tushib ketgan. Hozirda reanimatsiya bo'limida. Operatsiyasini ko'p miqdorda pul kerak. Shunga qo'ldan kelgancha yordam berishlarini so'raymiz. O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz uchun, Moskvadagi yurtdoshlarimiz uchun kartalarda aytib o'taman. O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz uchun 6262 5700 2020 3420 Erkabayev Jo'rabek deb chiqadi. Moskvadagi yurtdoshlarimiz uchun +7 915 232 0049 Og'abek Alisher o'g'li deb chiqadi. 5000dan bo'lami, 10000dan bo'lami, qo'ldan kelgancha yordam berishlarini so'raymiz. Nadomatki yaratganga yolvorib deya olmasman. Murg'ak jonim qaytib ber, ular seni o'ldirdi endi borib. Hammasini Allohimga aytib ber.